alaykum, RoboShop kuzatuvchilari. Bugun sizlar bilan IT haftalik doirasida o'tkazilayotgan prezident maktabida bo'lib o'tadigan RobotSumo va LineTrack RobotSumo va Labirint musobaqalari o'tkaziladi. Videoni oxirigacha ko'rsangiz, albatta musobaqaning natijalarini bilib olishingiz mumkin. Kim birinchi, kim ikkinchi o'rinni olganligini bilasiz. Va albatta RoboShop kanaliga like bosish esingizdan chiqmasin. We'll be right back.
Thank you.
Yeah.
Mana hurmat
Hurmatli do'stlar, bugun sizlar bilan bo'lib o'tgan Robot Sumo va Labirint musobaqasini ko'rib o'tdik. Bunda 1-chi, 2-chi, 3-chi o'rin g'oliblari aniqlandi, taqdirlash marosimiga belgilandi. Kim qaysi o'rinni olgandan qat'iy nazar, hamma ishtirok etganlarga rahmat. Biz xursandmiz sizlar bilan bo'lganimizdan. Videoga like bosing. Bu oxirgi kuni emas. Ertaga IT haftaligining futbol musobaqasi bo'lib o'tadi. Xudo xolasa buni ham ko'rishimiz mumkin. Buni ko'rish uchun keyingi video bo'lishi uchun albatta bizga like bosib qo'yishni unutmang.